qilmoqchi emasmiz. Men Minecraft aholisi uchun shahar qo'shdim. Qani ko'raylikchi nimalar bor ekan. Ey, menga qarachi, ya qo'yili. Achkingga gap yo'q o'shni. Qayerdan olding? Men buni Ligmadan oldim. Qanaqa ligma? Tushunmadim lekin. Menimcha shu yerdan olgan bo'lsa kerak. Ey, yov, nima gap? Men uchun ham atalgan achkalaringiz bormi? Bor, narxi 1 million. Nima? 1 million? Agar meni uncha pulim bo'lmasa-chi? Oh, hech qisi yo'q. Qo'riqchi. Tushunmadim. Qo'riqchini nima keragi bor? Ey, nima bo'ldi? Men hali qaytib kelaman. 1 million olmos bilan kelaman. Xo'sh, uncha olmosni qayerdan topdim Sen endi? ko'proq pul ishlashni xohlaysanmi? Unda meni ortimdan yur. Sen kimsan? Yo, bani bobomurod. Million ishlash uchun zo'r joy ekan. Mana shu yerda sen ko'p pul ishlay olasan. Yo'q, qanday qilib? Ya, onagina joningni e'tibor bermaymiz. Bu isqirt ko'mko'k sifatlardan ekan. Xo'sh, qani bo'lmasam boshladik. Ey, nima gap qariya? Men uchun ataganingiz bormi? Oh, rahmat. Bu yaxshiligingni unutmayman. Bunchalik oson bo'ladi deb o'ylamagandim. Xo'sh, balki menga reklama yordam berar. Qani ko'raylikchi. Xo'sh, Tosh tabib sirlar fosh bo'ldi. Bu aniq edi. Grok soliqni yana ko'taryapti. Oh, 500 ta olmos bitta iflos cho'chqani qutqarish uchun. Oh, eski tuski narsalarni olmosga aylantiring. Mana boshqa gap. Bu mening bobomning kirkasi edi. Mayli, na iloj. Xo'sh, nech pul turadi bu? Buni narxi 2 dona olmos. Nima? U ancha qimmatroq turadi. Qani menga qaytarib beringlar. Ya, ustimdan kulyapsanmi? U olmosdan edi. Uni olib chiqib tashlang. Ey, bu qonunga to'g'ri kelmaydi. Endi nima qilaman? Qani olmoslarni hammasini chiqar. Yaxshi, faqat menda 6 dona bor. Nima? Izohga hojat yo'q. Meni o'zingga shogirdlikka olgin, men ham ko'p pul ishlash xohlayman. Yo'q, men shogird olmayman. Mayli, topganimni 50% beraman. Kelishdikmi? Yo'q, 70%ni. Kelishdik. Xo'sh, demak ishni osondan boshlaymiz. Mana keldik. Ey, toming ketdimi? Axir bu bolalar bog'chasi-ku. Qani menga kisangdagini borni chiqar. Bor olmoslaringni hammasini chiqar. Ey, axir bu bolalar-ku. Bularda olmos bor ekan rostdan ham. Mana biz keyingi manzilga keldik. Ey, bu yer molxona-ku. Bu yerda nima qilamiz? Ey, mol, qani menga molxonangdan bor olmoslaringni chiqar, bo'lmasa so'yib tashlayman. Ey, mollarda olmos nima qiladi? Seni toming ketdimi? Ular seni baqirganingni tushundimi hozir? Qo'yili. Ey, bu mollarning pasporti bor. Ey, Grox, mana bu uyni o'maramizmi? Temirchining uyi. Ey, qara, bu rostdan ham boy ekan. Qoyil qolmasdan iloj yo'q. Nimalar qilyapsizlar meni uyimda? Iflos ekansizlar. O'zingni bos, qariya. Bo'ldi, xo'p. Qani oldingda bor olmoslarni hammasini chiqar. Gap yo'q. Yo'q, bu kam. Oldingdagi bor hammasini chiqar. Menda bori shu. Xo'sh, shogird, bu ishlab topganimiz juda ham kam. Biz kattaroq ishga qo'yilishimiz kerak. To'g'ri. Biz mana shu yerni o'maramiz. Yo'q, mayli-ku, lekin hech kimni otib tashlamaysan. Va'da beraman. Hamma qo'lini ko'tarsin, ko'tarmasa ham paxo'y. Joyingdan qimirlamalaring. Ey, biz sen bilan kelishib olgandik-ku. Ko'p gapirma, pullarni ol. Xo'p, qani chetroq o't. Ey, buni nega o'ldirding? Bu bizga xalaqit berdi. Yaxshi. Yo'q, qo'yili, kassaga pul ko'pligidan yo'rlay deydi-ya. Xo'sh, yana ko'proq topish kerak. Qani chetroq turchi? Yo'q. Mayli, lekin bekor qilding shu ishni, uka. Ey, bunisini nega Bu otding? seni quloq solmadi. Bo'ldi, qil otishni. Quloq sol, agar o'lishni xohlamasang, shunchaki qimirlama. Tushunarlimi? Odam ustidan kulyapsanmi? Yo'q, uning boshi qimirladi. Bo'ldi, bu oxirgisi. Ketamiz bu yerdan. 1 daqiqa shoshma, meni o'zimning hisob-kitobim Bizni bor. ortiqcha vaqtimiz yo'q. Bo'ldi, endi ketsak bo'ladi. Qo'yil, ishimiz 5 bo'lyapti. Olmoslar ko'pligidan ko'timdan shimim tushib ketyapti. Menda bir reja bor. Bizga kim yordam berishini men bilaman. Bu o'sha taniqli vulkanizatsiya studiyasi. Qani ketdi bo'lmasam. Ey, men bu 4 ko'zni hurmat qilaman. Ibi, uyaltirma, hay. Bitta iltimos bor. Bir dona ekzemplyarni 64 taga ko'paytirish kerak. Men buni qila olmayman, Ibi. Yo'q, Valavey ko'chasi 41-uyda turasanmi? Ibi, mani uyim qayerdan biladi bu? Lekin men xohlamardim seni bolalaring va xotiningga ozor berishni. Ibidde ona bo'ldimla hay qilaman hay. Xo'sh, u hammasini to'g'rilagan bo'lish kerak. Rostdan ham to'g'rilabdi. Qo'yil. Endi bizga 2000 dan ham ko'p bor. Xo'sh, endi keyingi o'g'irlaydigan joyimiz, shoshma, bu nimasi bo'ldi? Groxning o'ligi yoki tirigi farqi yo'q. 10,000 olmos. Men senga aytdim kamroq o'ldir deb. Shoshma, sen meni politsiyani qo'liga topshirmaysan, to'g'rimi? Albatta yo'q. Axir biz aka-ukamiz-ku. Nahotki. Yo'q, menimcha men to'g'ri qildim deb o'ylayman. Xo'sh, meni Doriyamni qachon berasizlar?
Xo'sh, davom etamiz. O'zi 12 ming bo'ldi. Yana ko'proq kerak. Xo'sh, bu nima ekan? G'aniyevlar maktabi. Qani bu yerda nimani o'rgatar ekan? Yo, o'zim men nima qilib yuribman bu yerlarda? Xo'sh, bolajonlar, men hozir 4 ta blokning ustidan sakrab o'taman. Ha, bu oson-u. Hozir men 315 gradusda aylanib o'taman. Mana bunisi qiziq bo'lsa kerak. Balki men ham bir ko'rsatuv qilarman, ha? Uning uchun bir ikkita aholi kerak bo'ladi. Ey, tur, pul ishlash xohlaysanmi? Tepalikdan qo'rqmaysanmi? Ey, bu yoqqa men senga bir narsa ko'rsataman. Buni ko'rib sichib yuborasan. Ey, qani boshla, sakra. Ey, gap yo'q, yasha bor. Xo'sh, ofsar senga yo'qdimi? Ey, bu ish berdi. Boshlanish yomon emas. Xo'sh, tayyormisizlar? Ey, ofsar, anqaymasdan sakra. Qarsaklar, lekin foyda bermaydi, soqqadan cho'zinglar. Mana bu boshqa gap. Ey, ofsarlar, bunga qaranglar. Mana bu tepadan sakramoqchi. Agar ko'rishni xohlasangiz, 500 ta olmos beringlar. Qo'rqmanglar, hammasi meni nazoratim ostida. Ey, qani sakra! Voy jalab. Bizda sal tushunmovchilik bo'ldi. Lekin pul qaytib berilmaydi. Xo'sh, menda 20 ming ta olmos bo'ldi. Lekin bu kam. Yana qayerdan pul topsam ekan, ha? Aytganda, bobomning kirkasini qaytib olishim kerak. Xo'sh, mana o'sha magazin. Ey, nima gap baqaloq? Borib perashki yeb kel. Xo'sh, ifloslar, qani bobomning kirkasini qaytib beringlar. Mayli, qaytarib beramiz, lekin narxi 20 ming olmos. Balkim enaynikini yebsan. Hoy, do'stim, o'zingni bos, nimalar qilyapsan? Sen ham akangga qo'shib idina qo'y berdan. Xo'sh, mana endi haqiqiy mehnat qilish vaqti keldi deb o'ylayman. Kechirasiz, piramidaga tekish taqiqlanadi. Yo'q, shunchaki tomosha qilmoqchiman. Mayli, tomosha qiling. Bu Loxinboy baribir bizni ko'rmayapti. Qani boshladik. Bo'pti, tomosha qilib o'ldim, juda chiroyli ekan. Yaxshi boring, o'qing. Mana 40 ming ham bo'ldi. Yomonmas. Bu nima, bomba tamli shokolad? Menimcha yomonmasga o'xshaydi. Bu meni eng yaxshi ko'rgan shokoladim. Yallanati. Issiq sovuq suvlari, omad keltiradigan kinna suvlar bormi? Siz uchun bitta omad keltiradiganidan Yo'q. Xo'sh, bu nech pul turadi? 5 ming olmos. Qancha? Bu eng dahshati. Meni aldamadi degan umiddaman. Kechirasiz, men hamma vasiyat qilgan pullarimni sizga bermoqchiman. Rostdanmi? Yo'q, tavba. Ha, magazinchi meni aldamabdi. Kinna suvlari ishlayapti. Xo'sh, yana biron joyda omadimni sinab ko'rishim kerak. Qoraga 20 ming tikaman. Ha, yasha bor. Yo'q emas. Yo'q emas. Alo, tush bu yerdan la'nati. Qani, yana ozgina. Yes, men yutdim. Sizning yutug'ingiz. Ha, yomon emas. Men ot uchun pul tikmoqchiman. Marhamat tanlang. Xo'sh, menimcha men mana bu sariqqa qo'ysam kerak. Sariq otga pul tikildi. Qani Sariqboy, yugur. Ey, nega to'xtading? Ey, Sariqboy, yugur. Ey, nega to'xtading? Yugur. Ey, nega orqaga qaytyapsan? Alo, ey! Nega men bu sariq otga hamma pullarimni tikdim? Seni deb hamma pullarim ketadi meni. Fayzulla, mana yoqqa kel. Ey, mana yoqqa kel bo'lib qolsang ham. Yallanati, endi nima qilaman? Qo'yil, mana ketdi. Ey, bos, ey. Qani, bo'la qol. Qani, bo'la qol, yana ozgina. Qani. Yes, men yutdim. Yashavor Sariqboy. Endi aniq boyvuchcha bo'ldim. Pulim 100 ming. Yana bitta kinna suvlardan olish kerak. Oldingisini kuch ketyapti. Yo'q, nima gap oshna? Qani bizga hamma pullaringni chiqar. Ey, sizlar juda ham katta xato ish qilyapsizlar. Qo'ying shu ishlaringizni. Biz bilan o'ynashma. Yo'q, qo'yili. Meni hali ham omadim kelyapti. Qani cho'ntagidagi borini chiqar. Tushunmadim. Yallanati, 20 mingni o'g'irlab ketdi. Yana bitta kinna suvdan olish kerak. Ey, menga yana omad keltiradigandan bir dona ber. Hozir his qilamiz. Bu qo'lingga ushlab turgan nima bu? Bu yangi shokolad. Jinursin la'nati. Essiz hamma kinna suvlari ketdi. Endi nima qilaman? Endi o'zimni biznesimni ochmasam bo'lmadi. Men qayerga borishni bilaman. Mana o'sha joy. Xo'sh. Menga krokodil terisidan etik kerak. Ko'rinishi yomon emas, ajoyib. Qani ularni bir kiyib ko'raychi? Ha, mana buni etik desa bo'ladi. Qani endi ketdi. Xo'sh, bu uy juda ham arzonga o'xshaydi. Biznes uchun bo'ladi. Kechirasiz. Nima gap? Faqat bu uyni olmang. Bu ota-onamizdan qolgan yagona uy. Ha, mayli, mana fabrika ham tayyor. Hali katta rejalarim bor. Xo'sh, bu yerda ishchi kuchi yetmayapti. Men tekinga olmos tarqatyapman. Hamma bu yerga borsin. Hamma shu yerga kirsin. Tezroq.
Xo'sh, ko'rib turganingizdek bu yerda olmoslar yo'q. Bu yana nimasi bo'ldi? Shoshilmasdan hammangiz o'ylab olishingiz uchun vaqt beraman. Ikkinchidan, hech kim qochib ketishga shoshilmayapti. Ishingga ham o'zingga ham tupurib qo'ydim. Boshqa savollar bo'lmasa hamma o'z ishini bilib qilsin. Qani chaqqonroq. Men ishlashni xohlamayman. Bu meni qiziqtirmaydi. Ey, meni xafa qilyapsizlar. Menda bir g'oya bor. Bo'ldi, tomosha ko'rsa bo'ldingizmi? Endi hamma ishiga o'tsin. Tezroq qimirlanglar. Mana bo'lar ekan-ku, xato qilishga haqqingiz yo'q. Hamma tinch ishlasin, men hozir kelaman. Brendni reklamasi bilan shug'ullanishim kerak. Biz o'zimizni reklamamizni sotib olishimiz kerak. La'natim, mana bu reklama eng rasvosi bo'lsa kerak. Xo'sh, mehribon boshlig'ingiz qaytib keldi. O'zi tikib bo'ldingizmi? Gap yo'q. Juda ham tez ishlarkansizlar. Nima? Faqat 7 ta tikdingizmi? Odam ustidan kulyapsizlarmi? Menimcha sizlarga motivatsiya yetmayapti. Bir kunga nechta tikyapsan? Bugundan boshlab yangi qonun-qoida. Kimda kim sekin ishlab kam tiksa, olovga tashlanadi. Menimcha sizlarga yaxshi motivatsiya bo'ldi deb o'ylayman. Qani tezroq ishlanglar. Men o'z ishimni bitirib qaytaman. Meni magazinimga gap bo'lishi mumkin emas. Juda chiroyli. Endi mana bu polkalarga oyoq kiyim to'ldirsam, savdo sotiqni boshlasam bo'ladi. Xo'sh, ishlar qalay? Mana bo'lar ekan-ku. Sizlarga gap yo'q. Sizlarga motivatsiyam yordam berganga o'xshaydi. Boshliq erkaladi deb ko'p ham erkalanib ketmanglar. Bugun kim kam ishladi? Ishni susaytirmasdan shunday davom etaveringlar. Juda yaxshi ishlayapsizlar. Xo'sh, endi buni magazinga yetish kerak. Endi meni olmoslarim ko'payadi. Klientlarni ko'pligiga qarang. Reklama ish berdi. Hozir shoshmanglar, eshikni ochib olay. Mana bularni ham o'z joyiga qo'ysam, mana endi ishni boshlasak bo'ladi. Qani endi kiraveringlar. Bir par oyoq kiyim, 1000 ta olmos. Kelib turing. Bilasanmi nima? Sen oxirgi bo'lganing uchun mana bu senga bepul. Rostdanmi? Rahmat. Kelib tur, avaylab asrab kiygina. Bugungi kassani ko'raylikchi qancha bo'libdi. Yo'q. 10 million. Men bo'yvachchaman. Xo'sh janob, bu shahrimizdagi eng qimmat kvartira. Menga yo'qdi. Sizning sobstvenni futbol stadioningiz bor. Bo'ldi, sotib olaman. Buni ham sotib olaman. Meni do'stlarimni chiqarib yuborishingiz uchun to'lov qilaman. Qani do'stlar orqamdan. Shunchaki F5 ni bossang bo'ldi edi. Bir zooparkka kiraychi. Bu yerda toshbaqalar bor ekan. Bu nimasi bo'ldi endi? Bu pastda nima bor? Sizlarda Vardon bormi? Ha, bu yaxshi Vardon. Juda ham kulgili. Buni ham sotib olaman. Menga yaxshi fikr keldi. Men ozod bo'lishingiz uchun pul to'ladim. Qani yuguringlar. Endi hammangiz ozodsizlar. Faqat u yoqqa emas. Shoshmanglar. La'natlar. G'irt cho'chqa ekansizlar. Qani endi menga olmos ochkidan ber. Rostdanmi? Sen 1 million olmos to'pladingmi? Nima? Butun magaziningni sotib olaman demoqchi edi. Hozirgina pulim ko'p edi, ishon. Qarzga bera olmaysanmi? Shunday tepib haydash shartmi? Hech qisi yo'q. Men hozir o'zimni fabrikamga qaytaman. Tushunmadim. Nega eshik ochiq turibdi? Eshikni kim ochdi? Bu nima? Biz ketyapmiz, orqangga qara. La'nati, men yutqazib qo'ydim-ku, ha? Endi men hech qachon bunchalik ko'p pul ishlay olmayman. Hech kim menchalik boy emas edi. Shoshmanglarchi. Xo'sh, nega men bilan uchrashishni xohlading? Menga ozgina pul bera olasanmi? Men senga keyinroq qaytaraman. Nega men senga yordam berishim kerak? Men senga qochishingga yordam beraman. Ana unda mahoratingni bir ko'raylikchi. Yaxshi, mana buni ushla. Yashavor. Xo'sh, pulni qayerdan olsam bo'ladi? Men ozgina pulni yostig'imni tagida yashirib qo'yganman. Qo'yilman, rahmat. Komandir, men Groksni qo'lida kirka ko'rdim. Mana u joy. Qani yostiqda nima bor ekan? Boydan! La'nati, bu milliarder ekan-ku, ha? Hajji Nursin, bu pullarga qancha narsa olsa bo'ladi. Bu nima bo'ldi? Endi menga aniq pul bor, so'taqo'zi. Do'stlar, biz buni uddaladik. Mana endi uni taqib ko'rsam bo'ladi. Shu xolosmi? Xuddi olmos ko'tga o'xshaydi. Bizning Anilan dublyaj uz kanalimizni homiy bo'ling va sizni